Assalomu alaykum. Saxovat o'z kanalining ashaddiy bo'lgan obunachilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Kecha mana finallarda o'tkazib oldik. Allohga shukr. Albatta qo'llab-quvvatlab turganlaring uchun sizlarga kattakon rahmat. Suhbatlashgani keldik. Banuxon, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Taassurotlar qanaqa? Zo'r. Yoqdimi uylar? Yoqdi. Obunachilarga nima deymiz? Rahmat. Kattakon, ha? O'yinchoqlaringiz-chi, o'yinchoqlaringiz? Qo'g'irchoqlarimmi? Yaxshimi? Yaxshi. O'ynayapsizmi? Ha, o'ynadim, hozir ko'rdingiz, rasmga oldingiz. Ash qo'g'irchoqni endi hozir ayamga aytaman, soppayadi. Javonga hozir oppayadilarding. Javonga ayam aytgan qo'g'irchoqqa qo'shib qo'ysa, ikkita qilib sandiqqa. Sandiqqa qo'shib kimga berasiz kiyimni? Qizimga? Qizimga? Ha, yaxshi. Siz endi soatingiz nima qildingiz? Qaysi soatda? Ali, domlingiz bergan soatda. Soatmi deb 5 yildi. Qachon? Ay, sovg'a qilib berishgan. Ha, sovg'a qilib berdi. Soat, soat u. Olib ketdim, u uyda turibdi, ilib qo'ydim. Ha, shuni aytayapman-da. Ha, sizlar ham soatlaring bor-a? To'k qo'ydilaringmi unga? Yo'q, endimi? To'k qo'ydi-ku. Chek-chek. Bu masobunachilar ichkariga kiramiz, xolam bilan suhbatlashamiz. Va albatta, kecha bo'lsa-da qaralashib ketaman. Kecha charchaganimiz uchun ancha ertaroq ketib o'rgan edi uyga finallarni o'tkazib. Biz kuzatishda davom etdik. Obunachilarimiz ichkariga kirdi. Kim sovg'a qildi o'z akolkani sizga? Bobur akamdan sovg'a menga. Yo'q. Assalomu alaykum. Xola, yaxshimisiz? Siz emissiz? Salolaringiz yaxshimi? Kelyapsiz. Xursand bo'lib o'tiribsizmi? Sizga ham. Yoqdimi uylar? Xudoga shukr, yoqdi. Tanzorlaring sog' bo'lsa, imonlaring bo'lsin. Tasavvur bo'lsin. Endi bu uylar qiyanlarda ham imondan tonib sog' bo'lsin. Imonni bersin Xudoyim. Rahmat. Shunchalik qilib rasmda ol oyog'ingdan. Shunchalik qilib bizni kirgizib qo'yibdi. Imonga boy bo'lsin Xudoyim. Naim, aytgansiz kelsin. Ikki dunyosi nobod qilsin. Yaxshilab qo'y u rasmni. O'zi bunaqa holatda bo'ladi deb o'ylaganmidingiz oldin? To'g'ri qo'y. Yo, misol uchun tasavvur qilib ko'radik-ku odam. Uyda shunaqa bo'ladi deb o'ylaganmidingiz? Yo'q, men unaqa bo'ladi deb o'ylamaganman. Ha. Men nima uchun desam, haligi g'ish tepasidan qum suvoq. Shika turka deylar, shunaqa bo'ladi deb o'ylaydim. Ha, tezroq bo'lganligi uchun ham. Endi men nima deb tushundirsam, ki Asadbekka, Ahrojonga, Qahramonga bo'lsin, Imonga bo'lsin. Endi ana kecha o'zini tanishtirmadi u bola. Otam Mardon aka, xonotli bola ekan. Menga Anvarjon tanishtirdi. Duo qiling. Ehsonga qilib berishdi. Duo qiling. Tanjolari sog' bo'lsin. Anmardon degan bola ekan, men dedi o'zini tanishtirman, lekin shu Ehsonga qilib beribdi, shu uni nimalarini, toshlarini, tepalarini, ayvonlarini hammasini Ehsonga qilib beribdi. Rahmat, tanjoni sog' bo'lsin. Yomon, lekin 3ta shogirdlar olib keldilar. Yomon ish qilishdi, nima deydi? Kelishgandan beri tinishmadi-da. Shu tezroqda bo'lish kerak edi. Yomon ish. Ha, boshqacha tinishmadi. Tinmay ish qilishdi. Tanjonlari sog' bo'lsin. Tinishgani yo'q-da. Xolos olib kelganlarni ham tanjoni. Buni biz kaminatdan borib tanladik-da. Parda olib kelganlarni ham tanjoni sog' bo'lsin. Imonga boy bo'lsin. Ana uyda pardasi bor edi-ku. Tepasidagi shirinlarni topolmadi, chiqmadi nima bo'ldi? Yo'q, shirinlar chiqmadi. Yo'q. A shirinlarni topish kerak-da, ilib qo'yardik. Qanaqa shirinlar bo'lish kerak? A shu tepadagi shirinlarni topolmay qoldim-da, o'sha kun chiqib ketdi. Ha. Unda oq tandir yondi, bunaqa bo'lib turibdi-ku, unda oq. Yo'q, unaqa emas. Oqlar topishga turibdi, qaytadi-ru. Lekin pardasi turibdi-oman. Ha.
Hemen parlasını gördüm. Danyalbek ayam on yeken dedi. Tanıcanların sağ olsun. Aleyküm bor yerlerinde. Kambinat bozor deganlarinda bilardim men. Shunaqa narsani olib ketsa kerak. Omad siroqliq ekan. Hozirgi mahalladan kelgan ham yo'qdi. Siroqliq ekan dedim. Shunaqani havas qilardim dedi bittasi. Rahmat imonga boy bo'linglar. Juda yaxshi. Men bunchalik bo'lib nima bo'ladi deb hech ham o'ylamadim. Rahmat. Obunalarga ham rahmat. Meni qo'llaganlarga ham rahmat. Avval Allohga shukr, Muhammad Rasulullohga shukr. Mana shu meni bunchalik xo'rlanganlarimga shunchalik nima qilib to'tayam qilib qo'ydi. Tavarigam qilib qo'ydi buni qilib meni. Allohga shukr. Bunda qilib meni mundaqa kunlaring ham bor hali ko'r. Hali g'am totolmagin. Bu yorug' kunlarni ham ko'rgin deb Alloh ko'rsatib qo'ydi. Sizga shukr. Allohdan tahammasin. Allohga shukr. Naqa zinkenlarga maridalik ko'rdingizmi? Ashima endi naqa joydan deb qirqib turib, nima naqa joyga bunday qo'yib berasin deb qilib beliga qo'yib beraman. Ashin qo'yib bering bo'lmasa, buga qilarsiz? Yuvilgan oldi uni. Ashin yuvib turdi. Qas ko'ylagi? Bunaqa ko'ylagi bor uni ham. Qizil ko'ylagi bor edi. Ana u Qo'qonlik Mutabarxon degan xoch opadirgansizlar. O'sha beruvdi. Ikki marta kiydi. Bir marta men bilan Albaniyaga borgan ekiydi. Keyin boshqa yuzini yuvgandan keyin kecha kiydi. Kiyishi bilan baqali yangilan kiygizib uni yetirib olib bir ikki marta kiyib qo'ydida. O'shanga yuvay deyapman, ya'ni qildirasan uni. Hozir endi qildirmagin deb o'tiribman mana o'shani. O'sha bola juda keng ekan. Ayiz kiysin desa ham unamayapti. Menga kunga qiziqyapti-da. Men ko'ylaging ko'p, qo'y qizim desam ham, turib turib bildaking kiyasan desam ham, baribir bo'lmadi, kiyib oldi. Mayli endi, endi chevar topib yuvaylik. Keyin ikkinchi chevar topib, yonidan dami orqasidan olib turib, miksira qilib turib, etagini olib qirqib beraveraman. Yo'q o'zi, bu yonidan bir osik Etagi ham normal kelsa kerak. Necha kattalik evaziga yengishganda una bilan yengishib ketyapti. Assalomu alaykum deb opa yugurib ketib qolyapti. Na? Mana naqa joyimgacha tushyapti. U chi u haligi kenglikni nima sababli u bolam o'shandan. Sal tor bo'lsa yugurib ketmaydi. Oma kecha qiziqqa to'plagansan yana. Hay bodam berg'iding ey. Rosa erg'in. Ismoil aka bilan juda erg'inlaringda. Shunaqa, rosa tushdingiz-a o'yinga. Ash tovom yaxshi ko'raman-da, ajinji. Bunchalar o'yga shundan o'ylamadim-man. O'sha. To'yda yaxshi ko'rib qoldim, dash to'yga tezroq borib, tezroq borib ketdim. O'ynab qoldi-ya. Nda qilishlarni olamni onamni otamni unaqa o'yinga tushishlari u. Naql o'yinga tushishlari onamni otamniki u. Otamdan o'rgan bo'lganmi opaqa dadam. Opaqa dadam aynaqa o'yinga tushgan. Ha, ashunaqa qilsa bo'lar ekan. Opaqasi ha, ashunaqa qilot. Men o'tgan ashunaqa. Opaqaning o'yinga tushganda mana men degan raqqoslarim bitta qolib ketardi. Naql o'qasi mundoq qoldi, keyin mundoq qoldi, mundoq qilib o'yinga tushgan. Rosa o'yinga tushgan. Mana marab degan raqqosing ham qolib ketardi. Ertaga kelasim yo'qmi? Yo'q. Endi ishlarni o'zingiz qilasiz. Bundan bag'iga. Bundan bag'iga. Yo'q, agar naqa qiladigan bo'lsalaring deyman. Nima qiladigan bo'lsa? Agar yana biror narsa qiladigan bo'lsalaring deyman. Ha, ko'p keladi. Xarob turamiz. Xarob turamiz. Endi o'rganing. Endi o'rganamanu. Xabar olib turgani. Ha, xabar olib turamiz. Ustoz bilan bitta gaplashib telefon o'ynayotganimda Rasmga olsalaring bo'ldi deyapti. Ashinga naqa kelasizlarmi deyapman. Ertaga keladigan bo'ldi. Keladi. Ashinga rasmga olsa yo'l qara. Ustozi yo'sa biz telefon qilib tushamadik anda. Endi avdaligi endi zavbasmi? Telefon o'sha kuni agar telefon ochalmasak eshitib qolsangiz kelaverasiz uyga dedim. Aytmadi super zo'on deb u ham keladi, u ham deyapti o'g'li. Hali telefon qilib tushamadik telefoniga. Nazar ham hammaga tushurmasa ekansiz. O'sha o'zini rayoniga, o'sha o'zini oblasiga naqa ekan holat aytdiki. Banlarga nima qilamiz ekansiz, qiyin ekan. Ammo ba'zan qilib tushsam bo'lar ekan. To'g'ri. Nima? Ay.
Ha, yoqib qoldimi ko'ylagim? A? Mana qayam qilaman-u, kelin bo'lganimdir. Ha. Fotiga o'xshagan. Ha, hali bunoqa ko'yladi, ko'pini kiyasiz. Ha, xo'p. Buncha uzun kiyasiz, buncha qirqmoqli? Yo'q, juda zo'r. Turkman, turkman qara, ya turkman, turkman ko'ylagi bo'lib chiqqan bular. Ha, shunaqa. Ilgari jismoni. Buncha qirqmoqsa, buni bo'lmaydi, chiroyli turadi. Hozir zo'r turibdi o'ziga. Rossa yaradi. Yaxshi yarashadi. Menga yoqmaydi. Asanga ham yarashmaydi. Sanki esa yarashmaydi. Bonuxon chiroyli qiz. Asal qiz Bonuxon. Ha, Bonuxon. Mana ko'ylak yetkazdim ko'zi kuyga. Bunaqa gani birovni ko'ylak, birovni ko'zi kuyarkanda. Haligina siz ko'rasiz, ko'zlari kuyishdi. Kimga ko'zi kuydi? Qo'shnimizga ko'zi kuydi. Chiroyli ekan, menga berib yo'qqa ekan. Ha. Nima dedingiz keyin Bonuxon? Yo'q, ha dedim. Dedi. Rasa o'yinga tushdim hech kim. Hammoq ko'p qo'limam to'lib ketsa, ya nohotki qo'limlar. Nohotki, nohotki. Nohotki qo'lim to'lib ketsa, onam ketsa, ya. Onamga beraverdim, onam olardi, onam ikkalamiz. Ha, onasi ham shuna qilib oldi. O'g'liga shuna qilib berdi. Nima o'yinga tushurdi. Ayamga qistirdi, menga ham qistirib, rosa to'lib ketdi. Ajdodlari xobos o'sha pul berganlar, bolam bilan bir chiroyli qilib duo qilib bering o'sha. Hozirlarga borsa. Qolganlarda. Amin. Allohim ko'p tukib qator tanjonlarimni sog' qiling, insonga boy qilsin. Amin. Kecha bizga pul qisilganlar ham, matra berganlar ham tanjonlari sog' bo'lsin, umrlari sog' bo'lsin. Uzoq yerlardan kelganlar ham tanjonlari sog' bo'lsin, imonga boy bo'lsin. Musofir yerda yurganlar ham tanjonlari sog' bo'lib, imonga boy bo'lsin. Nima niyat maqsadimiz, Allohim niyatini olsin deb. Davlat davlat tarafga davlat bersin Allohim. Farzand tarafga farzand bersin Allohim. Amin. Bemorlarga shifo bersin. Yurtimiz, elimiz tinch bo'lsin. Allohim hamisha qo'llab-quvvatlab. Allohim hammadan rozi bo'lsin. Allohim tug'ilganimizdan shu kungacha qilgan gunohlarimizni, bundan bag'da qiladigan gunohlarimizni Allohim o'zi kelsin. Allohim bandamdir. Muhammad Rasulullohim ummatimdirsin. Azizlarim do'stimdirsin. Amin. Allohim hamisha o'zing bandam deb qo'llab-quvvatlab yurgan safarga ketganlar safarlar bexatar bo'lib, xatarsiz uylarga kirib kelish bo'lsin. Allohim nima niyat bo'lsa, hammamizning niyatimiz o'zing bergin. Alloh o'zingiz. Xushvaqt bo'ling. Shukr Rabbimiz yo Allohim. Qatta bo'lsa ham sen xudo saqlasin. Mana biz kecha kuni Vardirga bordik, juda zo'r joyga bordik. Tanjonlari sog' bo'lsin, ushlar imonga boy bo'lsin. Men bitta xursand bo'lgan joyimda Asfiruzxonni ko'rdingiz-a, Atkabatga bordik. Yozib olinglar, buning nima falon deb aqal jo'natish, aqlinglar soppa sodi, aqal jo'natishda. O'zingiz ko'z bilan ko'rdingiz. Endi Hatamjon o'sha yerda topib, o'sha yerga olib bordik. Uni oilasi yaxshi ekan. O'sha uyda egasi erkagi ham yaxshi ekan, ayoli ham karam topolmay yaxshi ekan. Kelinlari, bolalari ham. Finalga kelishmadi. Ha. Mashinalari nimaga ketishib qolib, vaqtida kelolmadi. Soatini bilmay qoldi. O'zlari otlanishdi-yu, soatini bilisholmay qoldi. Endi kelish bo'lganmi, ketishlarini o'ylardi. Feniki, men bittasiga ursam bo'ldimki, o'zlarini sinalarli qabul qilishdi. Qaringda mana, masalan, bittasini olsa, katta kelinni olsa, nafosat ekan. Kichkinasini olsa, nima edi, kichkinasini olsa? Patizu. Kichkinasidagi Zuhra Ziyodaxon ekan, kichkinasini oldi. Kattasini Poti ko'rdi, kichkinasini Ziyodaxonni Zuhra ko'yibdi. O'zini ukasi deb sinisiga qabul qildi. Boshqa odam bo'lsa, tur dedi, mening otim bunaqa eblasing aytdi. O'zlarini sinisiga qabul qilishdi. Haligi nimalari ham rozi bo'lsin. Xo'jayinlari ham o'zlarini kampirlarni otib olib, Poti, Poti dedi, chaqirganligan bo'ldi. Men shunga suyundim. O'rganib qolishdi. Shunga suyundim. Voy, o'zlarini senisiga kelib, munaqil o'rib, boslanib qilsam, ha, bunaqa yerib, bunaqa yerib deb anaqcha qo'ying desin menda. Tanjonlari sog' bo'lsin, imonga boy bo'lsin. Karomat xolasi mana o'ynagani bor baldaqlarni olib keldi. Yo'q, qarang. Yaxshi ko'rsa. Mana sochingiz ko'rinyapti. To'g'ri turingchi. Boshingni to'g'ri qil. Ana. Voy, chiroyli ekan. Qo'yib berdi.
Çatınol. Çatınızı mı yığıştırmamalıyız yani? Ha, mahal rezincasını kısık böldüm. Ne kısa olur yani yap boyuyorum. O zaman sizler de yansı gördünüz. Öyle hem yansı adamlar eken. Vukatlarımız yeter, bir çaylarımız yeter. Opa çay içeyim, ben soğuk çaydı, çaylar yeter verdi. Asın çalı bulundu. Allah'ım şun çalı kıl kürsat, o zige şükür. Tanrı Allah'sa bu insan, kiçkin asın altı alı, talı inmesi var. Perzantı var, köttesi var çünkü bunlar. İkincisi şu altı alı, hamı yok kul giydi. Bolasını uklatattı, hamı yok kul giydi. Tanrı Allah'ın sağlısı, mihman gitsin, onu gül giydi. Biz ye vukat kıganı gül giydi. Tanrı Allah'ın sağlısı. Kichkina qissasini ko'tarib olsa, o'ynatdingizmi? Rosa kuchaymoq. U qat pistimin halini kiygin. Doniyor berimga nima do'konga borib tuqqimni go'shtni olib kelsam, ha, deb qimirlar bo'ldi ekan. Nafosat u qat pishganda sotib yuboring dedim. Olib kel, ma'lum u qat pishardi. Olib keling, nafosat pishdim, deb baqirdi meni. Minta baqir olasiz. Nafosatingiz qolib ketyapman, uni o'rnidan turib qimirlab olgani keyin go'sht olib keldi. Bittasi tuxum olib keldi. Bittasi tuxum olib keldi, voy. O'zida o'z yuradi, deb hayot tuxumga pul bering, tuxum olib kelib do'konga qarab ketdi. Voy, tam joni sog' bo'lsin dedim. Nomeringiz sog' bo'lsin, oldim borib. Amakim qulp ekan deb keldi. Keyiniga boring, keyin lotin ekanni olib keldim, olib keldi. Lotin kekanan dedim, nadima deyap. Nadima qo'y. Endi siz bizni ham osh palov deb chaqirasiz-u? Endi bo'ldi, uylanda osh qilmayman. Endi Nargizaxon deyman endi. Yo'q. Hazil, xudo xolasa qarab turamiz. Osh egiz kelganda osh boshqa ovqat egiz. Osh yegim kelyapti, to'g'ri. Xudo xolasa qilib beraman. Hozir qilib berasiz, men bilmayman. Hozir qilib beraman. Hozir shunday deb turding. Yara yiyma, osh yegim kelyapti. Yo'q, yo'q, hozir qilib beraman. Hozir yiyib bo'pti. Bo'pti. Hozir qilib beraman, qolib qoldi. Ha, bo'ldi. Nargizaxonni oshini yegim kelib ketyapti. Yo'q. Qolin Nargizaxon oshini yemasang yemaysan deyapti. Yo'q. Aylanib ketyapti. Qolingizda. Qolingiz manga bir qarasin. Miki vardı. Bu masa xola nima ishlar bor? Yo'q, ishi yo'q. Kecha Kecha hava bo'lsa hali xotin yo'q. Yaxshi. U xotin qatligida. Bilmayman, shu yajabonda o'zidan nimachon. Hammalar yuvib ketibdimi? Hamma o'zi yuvib. To'g'ri. Qalishtirib, topshiradigan topshirib ketdi. To'g'ri. Olmadi. Ajolari sog' bo'lsin, kecha finalda rosa anaqa bo'lgan. Kecha finalda harakat qilganlarni, umrlari uzoq bo'lsin. Ular o'tkangiz kelsin. Mahalla ham chiqib qarashib yuborib, ular shunaqa. Mahalla yaxshida. To'g'ri. Mahalla yaxshi. Odam bor joyga odam keladi. Mana men kelgichur sizlar mahalla bo'lib mana xatni kuzatibsizlar. Anvarjonda necha ko'rdim, ko'p ko'rganim yo'q. Jonjonlaring sog' bo'lsin. Ey xali xolamki, bunaqa lampochkasi bormi? Shunaqamidi? Yo'q, boshqat. Yo'y, gullar, gullar. Ha, chiroyli-ku ya. Gulli yaxshi tashlaqa edi. Har xil yonadi-da bu. Ha, ko'rsat. O'chirib yoqsiz. Anvarjon aytdi. Mana men kechirdim, mana mahallani kuzatib, hamma itlar bo'pti. Mana ba'dan qoldi. Qadrlari uzoq bo'lsin. Mana ikkita yil ko'mdim. Ikkilimdan o'lim emas, mahalla qildi. Mahalla ko'tardi hamma yo'g'imi. Qildi. Rahmat, tanjonlar sog' bo'lsin mahallani. Mahalladan roziman men. Tanjonlar sog' bo'lsin, hamisha umrlari uzoq bo'lsin. Ota rahmatlik, hey, jimotir. Yerizon, mahalladan qolmagin bola, mahalladan qolding, o'ndin derdi. Hali farzanding yo'q bo'lsa, tegitir Yerizon. Farzanding yo'q bo'lsa, farzand yo'q, qo'rqmaydi, bilasanmi nimagadir, rahmatli. Yerizon, nimaga desam, mahalla bo'lsa bo'ldi. Mahalla bilan tuqa bo'lsa, mahalla yuvib, chantib, oborib, tepib, tepib, ko'm ko'riyot o'radi. Hali bir xilga farzandlar bor, undan mahalla tuzaysan. Dar rahmali mahalladan qolmasin ekan. Mana kecha o'zingiz ko'rdingiz, guvoh bo'ldingiz. Sizlarga qo'shib mahalla ham ancha harakat qilib, tanjonlari sog'lom bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Qarang, men battar yilganim, nima bo'lganini, nima qo'yganimni, faqat kirib kelayotganini nima yozibdi.
Ko'rsatdi menga. Shuni ko'rdim xolos. Qolganini bilmayman masalan. Bitta internet ham ishlamaydi-da. Tanjonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Endi attingdan ham tug'ilaveradi. Xudo xolasa. Tilizorni ham olib chiqaman. O'rnatib beramiz. Tug'ila bermasalar ham bo'lmaydi. Zerikib qolyapsizmi? Zerikib ketyapman. O'yinchog'ingiz o'ynab o'tiribsiz ekan-ku. O'g'il balani. Babatoyni. Ha, endi uni. Esimda qoptimizmi? Babatoy? Babatoy ham Xudo berdi. Oo, Alloh berdi. Bas Allohda oti Xudo berdi deyman men. Ha, Xudo emasmi Alloh totdi. Alloh berdi ham Alloh totdi, bolam. Allohda 1000 bitta oti bor deshadi. Allohda 1000 bitta oti bor deshadi. Xudo berdi-da otlarni. Xudo berdi. To'g'ri, Xudo berdi. Sizlar mana o'zlaring guvohi bo'ldilaring. Bir oilaga xursandchilik olib kirdik, uylarini chiroyli qilib topshirdik. Mana xolam ancha xursand ekanlar, o'zlaring bor gapni eshitdilaring, ichlarida dardlari qolmadi. Ha? Dardlari qolmadi. Mana kasal bo'lsalar ham kasal emaslar. Kasal emas, men desiz, kasal bo'lmaysiz. Mana dorilarini vaqtida ichyaptilar. Allohdan shifo so'raymiz, duo qilamiz. Albatta sizlarni duolaringiz ham o'tadi obunachilar. Qo'llab-quvvatlab keldilarning mana shu paytgacha hamma narsa bo'ldi. Bo'lmasa obunachilar, bizni kuzatishda davom etinglar. Bir qator yana atroflarni ko'rsatib o'tamiz va albatta Banuxon bilan keyin gaplashib suhbatni olib uyga ketamiz. Banuxon, chiroyli qilib endi mahitlarni shipirib, tozalab o'tiring. Xo'p, suvlarni sepib. Men yana kelaman. Kelib, ertaga orqa tomonlarni ham tozalashib boraman. Mashinalarga suvlarni sepib, tozalash endi siz zimmingizda. Turadimi? Bitta ko'tarsam. Bitta ko'tarib oling. Yo'q, bitta ko'tarsam bo'ldi. Ertaga mayit bor-ku. Sepdi, narnatda qutirib, artsiz ham o'rardi. Bu oqshom egalari yo'qoladi. Xo'p? Chiroyli qilib o'tirasiz, bo'pti? Obunachilar mana kelib, uylarni ko'rdik. Mana chiroyli qilib Banuxon toza tutadi endi. Albatta, xolamiz sog'liqlari yaxshi ekan. Ertaga kelib yana qo'ldan kelgancha qaralashaman, chunki hozir ayam ham telefon qilib qoldilar, borishim kerak. Ertaga kelib endi ishlarni qilishaman. Ertaga kelaman, keyin ko'rib olaman lekin. Mashinalar tozalaganda, xo'p? Qani shipirib, sidirib suvlar sepamikansiz. Bo'lmasa obunachilar biz bilan birgalikda qolinglar. Albatta, sizlar bor, biz shunchalik mana shu yergacha yetib keldik. Qo'llab-quvvatlashlar doimo davom etinglar. Va albatta Feruzaxon, siz bilan ertaga ko'rishamiz, xo'p? Ketaveramizmi? Yo'q. Feruzaxon o'rganib qoldi ancha. Lekin nima qilmay, belim og'riyapti. Yo'q, yopishaman dedim. Obunachilar, bizni qo'llab-quvvatlashda va kuzatishda davom etinglar. Sizlar bilan ertangi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Xayr.